tolavani glushtili yamagan ketyapmiz. Vashcha yurib olingan bo'lib qolgan. Ha, qaranglar, eshitinglar ovozi. Hozir periklichenie qilamiz, ko'rasizlar, shunaqangi abstrel vistrelar bo'yapti. Gelgila xijolat bo'lib qoldim. Hozir o'sha teshikni yamagan ekanmiz. Moshdan chidam yuvilmagan oynalar ham xira. Eh. Mazza ko'p prosta. Atrofdagilarga xalaq qilamiz dedi. Shuni hozir chetga qilib yana ekanlar.